Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Gift to Cash kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan Telegram bot orqali sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videoni boshlaymiz. Mana bizning bugungi video obzorimizda sarmoyasiz pul ishlab bo'ladigan Telegram bot, bu botning nomi MoneyBox deb nomlanadi. Botga kirib start tugmasini bossangiz bizga xuddi shunaqa soобщение jo'natadi va pastroq uchib bu yoqda yengizda daneladan ham o'zi xabardor qilib turadi. Bu yoqdan open tugmasini bosib biz mini appga start bera olamiz, ya'ni запустить tugmasini bossak bizga mini app ochiladi. Demak, ochilishi bilan bizga hozir glavniy oynasini chiqarib beradi. Men oldin ham bu proyektdan pulni yechib ko'rsatganman, buni screenshotlarini bizning Telegram kanalimizdan olishingiz mumkin. Demak, bu botda hozir yengilliklarni ko'rsatib o'taman. Bu yoqda ko'rib turganinglardek almas qo'shilgan. Oldin bu yoqda goldni o'zi edi, zolotani o'zi edi, hozir almas qo'shilgan. Almas nimaga kerak? Bizga pul yechishimizga yordam beradi. Demak, hozirga birinchi bo'lib VVC bo'limini ko'rsataman. Bu bo'limdan biz bemalol balansdagi pullarni ishlasak, ya'ni yechib olsak bo'ladi. Ko'rib turganinglardek 06, 03, 02 toncoinlar men bu saytdan yechib olganman. Hammasini menga to'lab bergan выплачено. Buni screenshotlarini biz sirazi Telegram kanalimizga tashlab qo'yganmiz. Demak, pul yechish uchun misol uchun 2000 ta zolotlar bo'lsa 2000 ta qilasizlar va 2000 ta sizlarga almas kerak bo'ladi pul yechish uchun. Demak, biz hozir bu saytdan, ya'ni bu proyektdan 04 toncoin yechib olsak bo'ladi. Buni sizlarga yechib ham video davomida ko'rsatib beraman. Meni pulim bor, ya'ni zolotam bor. Zolotamni men stakingga tiqib qo'yganman. Demak, sizlarga hozir sirazi video boshlanishi bilan pul qanaqa yechish kerakligini ko'rsatib berdim. Ko'rib turganinglardek o'zim ham pul yechganman. Bular ham kelib tushgan. Demak, hozir pastda 4 ta bo'lim bor. Birinchi bo'lim bizda zarobotik bo'limi. Bu bo'lim orqali biz sarmoyasiz pulni ishlashimiz mumkin. Demak, bu yoqda birinchi bo'lib ko'rib turganinglardek еженедельный розыгрыш ton deb qo'ygan. Ya'ni har hafta bu proyektda 10 ton konkurs o'tkaziladi. Buni mana ustiga strelkani bosib ko'rishingiz mumkin. Qancha sizlarda ko'p bilet bo'lsa, shuncha yutish ehtimolinglar katta bo'ladi. Demak, ko'rib turganinglardek menda hozir 12 ta bilet bor ekan. Получить tugmasini bosib biz biletlarni sarmoyasiz ishlasak bo'ladi. Buning uchun reklamli videoroliklarni ko'rishimiz kerak yoki bu yoqda mana zolotaga bu yoqda bilet sotib olsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar tonga, xohlasanglar starslarga ham bemalol sotib olishinglar mumkin. Ya'ni Box Money'ning o'zining valyutasiga ham biletlar sotib olsanglar bo'ladi. Demak, orqaga qaytamiz. Yana mana shu bo'limni ko'rsatib o'taman. Bu yoqda ko'rib turganinglardek hamma narsa haqida statistikani chiqarib qo'ygan. Bu yoqda mana oxirgi marta kim yutgan, shularni statistikasini ko'rib borishinglar mumkin. Demak, orqaga qaytamiz. Ikkinchi bo'lim bizda Колесо Fortune bo'limi. Bu bo'lim orqali sizlar Колесо aylantirib, yana kalit, olmos, zolota va bilet yutib olishinglar mumkin. Ko'rib turganinglardek menda 162 ta free spin bor. Xohlasanglar bitta vrashat tugmasini bosib o'zingizlar ruchnoy aylantirishinglar mumkin. Xohlasanglar avto spin tugmasini bosib qo'yib telefonni qo'yib qo'yishinglar kerak. Shu oynadan chiqib ketish kerak emas. O'zi avtomatik spin qilib bizga har xil monetalarni yoki toncoin yoki zolotalarni bizga yutib beradi. Bu yoqda agar free spinninglar bo'lmasa, reklamalar ko'rib ham free spin olishinglar mumkin. Demak, bu free spinni ko'paytirish ham hozirga ko'rsatib o'taman. Orqaga qaytamiz. Bu yoqda mana sakrovishcha bo'lim bor. Bu bo'lim orqali sizlar kalitga ko'rib turganinglardek USDT yoki Telegram gift, zolota, bilet yoki mana bunaqa free spin ham yutib olishinglar mumkin. Bu yoqda xohlasanglar mana reklamalar ko'rib, xohlasanglar yana kalit ham yutib olsanglar bo'ladi. Bu mana sunduq ochish bo'limi bo'ladi. Demak, pastroqqa tushamiz. Bu yoqda mana staking bor. Mana stakingga zolotalarni qo'yib qo'yib yoki o'zining valyutasini qo'yib qo'yib sizlar kalit, vrashat yoki bilet olishinglar mumkin. Demak, men qo'yib qo'yganman. Strelka tugmasini bosib ko'rsataman. Bu yoqda mana minimalniy 1 million zolotadan boshlab qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Men ko'rib turganinglardek 10 million zolotadan ko'p bu saytga, ya'ni bu bo'limiga stakingga pullar qo'yib borganman. Ya'ni bu orqali har 24 soatda 50 ta free spin va 3 ta bilet olishim mumkin. Ko'rib turganinglardek agar 30 milliontadan ko'p qo'ysanglar, kuniga bitta kalit ham olasizlar. Demak, tepaga chiqamiz. Bu yoqda snyat va nagrada bo'limlari bor. Snyat bo'limiga o'tib sizlar kiritib qo'ygan pulinglarni momentanni balansinglarga olsanglar bo'ladi. Demak, ko'rib turganinglardek 15 milliontadan ko'p men zolda qo'yib qo'yganman. Hop minus tugmasini bosib sizlarga hammasini yechib ko'rsataman. Demak, snyat tugmasini bosdik, balansimizga hammasi o'tdi. Bu 1,5 ton bo'ladi. Ya'ni 1,5 ton yechishimiz uchun bizda 15 mingta almas bo'lish kerak. Nagrada bo'limiga o'tsak, biz qo'yib qo'yganimizdan keyin qancha free spin biletlar yoki kalitlar olganmiz, shularni ko'rib borishinglar mumkin. 1510 ta men free spin olganman, 103 ta bilet olganman. Sabrat tugmasini bosib hammasini yig'ib olishim mumkin. Bu yoqda yana ko'rib borishinglar mumkin. Qancha summaga qancha nagrada berishini boya ko'rsatib o'tganimdek, bu yoqda ham ko'rib borsanglar bo'ladi. Demak, endi zarobotik bo'limiga o'tamiz. Bu yoqda mana еженедельный розыгрыш bo'limiga o'tsak, ko'rib turganinglardek menda mana 115 ta bilet bor. Endi mana bu ishtirokchiga aylandim. Ya'ni bunda ishtirokchiga aylandim. Колесо Fortune bo'limiga kirsak 1671 ta free spinimiz bo'ldi. Endi bemalol aylantirib biz yana qo'shimcha daromadli ishlab olishimiz mumkin. Xohlasanglar stakingga bu yoqda o'zini valyutasini ham qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa. Bu yoqdan summani o'zingizlar snyat bo'limidan chiqarib olsanglar bo'ladi. Nagrada bo'limidan sizlar bonuslarni olishinglar mumkin. Endi pastroqqa tushsanglar,
har xil zadaniyalari bor. Bu yerda mana prosta отметиться deb qo'ygan. Sabrat tugmasini bosib, biz yana balansimizga xuddi shunaqa reklamalar ko'rib, har kuni bonuslar olib borishimiz mumkin. Demak, ko'rib turganingizdek vaqt tugadi. X tugmasini bosib, biz balansimizga bitta almaz va 1000 ta biz zolota oldik. Xuddi shu tariqa bu yerda mana zadaniyalarini ko'rib chiqib, bajarib, sizlar 5000 ta olti, 10000 ta pastroq tutsanglar, yana qimmatlari bor. Hammasini bajarsanglar bo'ladi. Вообще ko'p zadaniyalar hammasini kirib bemalol bajarishinglar mumkin. 50000 ta, 50000 ta, 10000 ta, bu yerda 250 ta zolota beradigan zadaniyalari ham bor. Bemalol kirib o'qib chiqib bajarishinglar mumkin. Ya'ni qanaqadir hamkorlarga podpiska bosasizlar, botlarga start bosasizlar yoki kanallarga reaksiya va podpiskalar bosib, sizlar sarmoyasiz ishlashinglar mumkin. Xohlasanglar mana Questi bo'lim bor. Bu bo'lim orqali ham sizlar bemalol topshiriqlar bajarib, yana qo'shimcha daromad olishinglar mumkin. Kelinglar biz Vivesti bo'limiga o'tib, hop pul yechib ko'rsatma, ya'ni вы получите 15 deb qo'ygan. Kelinglar biz 4 millionni yechamiz, ya'ni biz 0.35 ton olar ekanmiz. Buning uchun mana отключить кошелек turibdi. Shu tugmani bosib, sizlar o'zingizlarni ton kошелегinglarni подключить qilib qo'yishinglar kerak. Hozir ko'rsatib o'taman. Подключить tugmasini bosamiz. Bu yerdan yana подключить kошелек tugmasini bosib, biz ton keeper kошелегimizni ulaymiz. Mana ton keeper kошелегimizni ulamiz. Biz ham приложениеga o'tkazib yubordik. Yana botga qaytib o'tdi. Endi biz bemalol pullarni yetsak bo'ladi. Vivesti tugmasini bosib. Demak, bizning balansdagi almazlar ham chiqib ketdi. Bizga 0.35 ton kelib tushadi. Buni mana bu protsessiya holatida turibdi. Uzog'i 24 soat ichida bu bot bizga pullarni to'lab beradi. Pullar kelib tushishi bilan men skrinshotlarini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimizga o'tib ko'rib olishinglar mumkin. Ko'rib turganingizdek bu proyekt xuddi shunaqa sarmoyasiz pulli ishlasanglar bo'ladi. Xohlasanglar aktiv bo'lsanglar, proyektni еженедельный разыгрыш bo'limi orqali yana 10 tongacha sizlar pul yutuqlarini yutib olishinglar mumkin. Demak, agar sizlarga bunaqa loyihalar ko'proq kerak bo'lsa, ko'proq qiziq bo'lsa, bizani Telegram va YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa proyektlarni ko'p chiqarib turamiz. Endi sizlarga Telegram kanalimizdagi razыгрышni ko'rsatib o'taman. Mana biz Telegram kanalimizga o'tib oldik. Hozir men sizlarga kecha start bergan konkursimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Demak, bu yerda закреплённый ham qilib qo'yganmiz. Shu tugmani ustiga bir marta bosasizlar yoki sal teparoqqa chiqsanglar, xuddi shunaqa SMS keladi. Demak, ko'rib turganingizdek biz konkurs e'lon qilganmiz. Buni shartlari oddiy va g'olibga ko'rib turganingizdek BJ Candle degan gift beriladi. Demak, mana shuni ustiga bir marta bossanglar, gift qanaqa bo'lishini ko'rishinglar mumkin. Xuddi shu podarkani sizlar g'olib bo'lganingizda olishinglar mumkin. Buni narxi so'mga o'girganda ko'rib turganingizdek 73 ming so'm atrofida bo'lyapti. Ya'ni tonda sotishinglar mumkin. Tonda 1,5-2 tonlar atrofida bemalol sotib, keyin so'm qilib o'zingizlarning kartalarga yechib olishinglar mumkin. Demak, g'olib xuddi shu podarkani oladi. Hozirlarga shartlarini ham tushuntirib o'taman. OK tugmasini bosamiz. Bu yerda mana join giveaway tugmasi turibdi. Shu tugmani ustiga bir marta bosib, biz konkurs haqida to'liq ma'lumot olishimiz mumkin. Demak, konkurs g'olibi 28-oktyabr kuni soat kechasi 3:12 da aniqlanadi. G'olib bitta bo'ladi va ko'rib turganingizdek, hozirda 8 ta ishtirokchi bor. Demak, bu degani sizlarning yutish ehtimolinglar katta, chunki hozirda ishtirokchilar kam. Demak, bu konkursda qanaqa qilib ishtirokchiga aylanasizlar? Buning uchun pastroqqa tushsanglar, podpisatsiya tugmasi turibdi. Shu tugmani ustiga bir marta bosib, bu yerda mana Telegram kanal turibdi. Shu Telegram kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va внешняя ссылка tugmasi turibdi. Shuni ham bir marta bosib, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lishinglar kerak. Keyin ko'rib turganingizdek, g'olib bo'lsanglar, mana shu sovg'ani olsanglar bo'ladi. Narxi so'mda 73 ming bo'lyapti. Demak, buning uchun nima qilasizlar? Bu yerdan поделиться tugmasi turibdi. Shu tugmani ustiga bir marta bosib, xuddi shu сообщениyani qancha ko'p do'stinglarga tarqatsanglar, shuncha yutish ehtimolinglar baland bo'ladi. Xohlasanglar поделиться tugmasini bosasizlar yoki yonida kopировать tugmasi turibdi. Shu kopировать tugmasini bosib, ссылкani kopировать qilib olib, o'zingizlarning do'stinglarga tashlasanglar ham, sizlarning g'olib bo'lish ehtimolinglar juda katta bo'ladi. Keyin bemalol sizlar mana shu podarkani yutib olishinglar mumkin. Keyin tonda sotib, bemalol o'zingizlarning kartalarga so'm qilib chiqarib olsanglar bo'ladi. Demak, bu Telegram giftlar nima, qanaqa qilib yechib olamiz, bular haqida bilmaymiz-ku desanglar, bizning YouTube kanalimizga o'tsanglar, boshidagi ikkita videomiz shu Telegram giftlari haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Qanaqa qilib sotiladi, qanaqa qilib so'm qilinadi, shularni bemalol ko'rib o'zingizlar o'rganib olsanglar bo'ladi. Demak, shartlari oddiy. YouTube va Telegram kanalimizga obuna bo'lasizlar. Ko'proq do'stinglarga tarqatsanglar, sizlarni yutish ehtimolinglar baland bo'ladi. Aytib o'tgandek, g'olib 28-oktyabr kuni kechqurun aniqlanadi. Demak, hammaga omad. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Demak, hozir Telegram kanalimizga o'tsak, har bitta biz video obzor qilib chiqargan loyihalarimizni silkasini bizning Telegram kanalimizdan olishinglar mumkin. Mana o'tgan safargidagi loyihamizning silkasi ham mana bor. Videoni ko'rish deb qo'yganmiz. Uni pastda sizlar bot manzili yoki sayt manzili degan tugmani bosib, bemalol loyihaning manzilini olsanglar bo'ladi. Demak, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlavorasizlar deb umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.